Do'stim keladi-da. Запчасть magazindamiz, запчасть magazin, короче, prank olmoqchimiz. Hozir do'stim kiryapti. Aka, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, assalomu alaykum. Labbay, nima xizmat? Sizlarda pepperoni pizza topiladimi? Qanaqa pizza qanaqa? Pepperoni pizza. Qanaqa magazinga kirganingizni ko'rmaysizmi? Qanaqa do'kon bu? Va bu yer zapchast do'konimi? Ha, zapchast do'koni. Ha, kechirasiz unda. Ha, shunaqa. Odamlarga hayron qolasiz boru. Nima deyapti u? Pepperoni pizzami? Kulib tashlayapti sizlar boru. Aka, menga bitta kola berib yuboring, 1,5 litrlik. Kolamidi? Kola bizda to asishdan tortib, Xitoy va jem moshinalarini kuzov qismidan tortib, hamma ichki ehtiyot qismlarigacha bor. Agar sizga mashinaga ehtiyot qismlar yoki aksessuarlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Mexanikus do'konimizga tashrif buyuringlar yoki quyidagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Lokatsiyaga keladigan bo'lsa, Yandexdan ursanglar, Katta halqa yo'li 73 ta yoki orientir O'zgarish mosti bilan Qumariq mostini shunda o'rtasida China Motors ro'parasidagi do'kon.